Assalomu alaykum. Брат im, rahmat, hayitlimi? Mahmud chiqarmikan? Ana Mahmud. Uyatsiz. Ramazon oyida. Mayli, keyingi hayot, ya'ni qisqa hayot mana shu bor. Hozir yorib tashlardimu, mana shu narsalar turdi-da, ya'ni orqamdagi чумарик. Mayli. Hozir mana shu yerda шаг eshitdim, yana shu bitta qip-qizil голый ko't, ana o'ldirdim o'shani ko'tach. Aka, aka, otmang. Dilim og'ridida. Mayli, o'zi olimlar ko'p-da. Mayli, hech narsa qilmaydi. Mana shu yerdan boya otib qoldi. Otmaydi hech kim. Ko'timni yuvib keldim asosiysi. Yor. Olim 3. Mayli, endi yorib tashlaymiz. Ko'ryapsizlarmi qanaqa tezligini? Bu 2x emas. Bu просто qilichim tezda, maqtanib qo'ying. Rahmat, joning sog' bo'lsin, jigarim. Ko'rmadinglar deb hisoblaymiz. Ikkinchi qism go'mi yoraman.